Taksini qaysi birligini bilish uchun o'zinglar rang tanlab olsanglar bo'ladi. Qaranglar, yashil yonadi hozir mana bu. Mana, yashilni tanladim. Man uchun спец yashil yonyapti. Mana, qaranglar, qizg'ish розовый yonadi. Man uchun розовый yonyapti. Endi разблок qilamiz mashinamizni. Afsus, oldiga o'tirib bo'lmaydi. Orqaga o'tiramiz. Mana, qaranglar. Cho'pirgan paneli. Shopir. Mana, полоса ni bosmasligini qaranglar. Bir tekisda shopirsiz bosyapti. Eng qizig'i ham, yerda katta daryo bor, shuni ustidan мост o'tgan. Shuni ustidan haydayapmiz. Bu ham bu yerda ko'rsatib turibdi, qancha, necha kilometrda suryapti, hammasi. Zo'r, a? Mana, manzilimizga Keldik. Keldik. Ogohlantiryapti. Hali ochma eshikni dedi. Mana, keldik, kamerada ko'rsatib qo'yibdi. Ochsang bo'ladi deb. Ya'ni o'ng tomondan tushgin deyapti. Yo'ldan.